Keyingi video Zhukovskiy, Sheremetyevo, Vnukovo yo'lkunda ko'rib turganlarda aeroport Domodedovdan bo'lsinmi? Yozib qoldiringlar menga, bu juda ham muhim. Sizlar qaysi aeroportda xohlasanglar, soati bilan yozib qo'ysanglar, xudo xolsa, qo'ldaningizcha sizlar uchun chotki video qilib beramiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan har doimda hayot bahmedi, juda ham ko'p aka-ukalarimiz, ukam Domodedovo aeroportdan video qilmayapsan degan ekan, inshaalloh mana bugun aeroport Domodedovga yetib keldik. Yotta chiqarmaymiz. Mejnarot reyslar 5-chi kirish yo'lakchasi. To'g'ri kirasizlar. Kirgandan keyin sirasi chap tarafda O'zbekiston havo yo'llari, Uralskiy, boshqa aviakompaniyalar, S7 ham shu tarafda. Ya'ni demoqchi bo'lganim, dokument yo'q aka-ukalarimiz uchun aka bitta mashina tarafdan bitta ko'rsatib beringda. Xo'p. Taksida kelmoqchi bo'layotganlar mana 6A hamda 6B'ga kelib to'xtaverasizlar 5-chi kirish joyi, ya'ni VHD deb bo'lsalar ham bo'laveradi. Parking ikki taraf bilan kirsanglar 3-chi stajdan dokument yo'qlar uchun Instagramga ko'rib turganlarda 5 minutlik video qo'yib qo'ydim. Kirishdan boshlab mashinada mashinangizni qo'yib, bemalol kirish joyini ko'rsatib qo'ydim. O'zbekim 20 TB kassasidan bilet olmoqchi bo'layotganlar, mana shu nomerlar orqali biletlarni onlayn hamda offlayn tarzda xarid qilsanglar bo'laveradi. Xudo xolasa bugungi videomiz ham har doimgidek manfaatli bo'ladi. Shuning uchun podpisatsiya meni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna olib qo'yasizlar. Like'larni bosib qo'yinglar. Pasti 75% odam bez podpisatsiya ko'ryapti ekan. Shuning uchun mehnat qadrlab bo'lsanglar xursand bo'laman. Teleshka mana shu joyda turibdi. Yuklaringizni bemalol solib, kakpalojni menga o'xshamoqchi bo'lganim kurtkalarni oldini ochib, sumkalarni qo'yib, kakpalojni kirsanglar bo'laveradi. Xudo xolasa kirish holatlarini bir qator ko'rsataman. Registratsiyadan adashmasam yo 1 soat yo 1 yarim soat oldin keldim. Sizlar ham registratsiyadan ertaroq kelsanglar milisiya xodimlari kamroq bo'ladi. Baribir ular registratsiyaga qarab turib, eshikda turib oladi yo'kunda biletingizni olib olganlar degan sumkalar topshirib olganlardan keyin o'zi sekin turib oladi. Shuning uchun 2-3 ta chiroyli xotlari bor, ko'rsatib o'taman. Shuning uchun videoda o'tkazmasdan ko'rasizlar, qani ketib yuring. Hamirta mana shu holatda kirganlar degan obvizatni chap tarafga qarab yuriladi. Birinchi uch ketadigan joy, ya'ni S7 aviakompaniyasi ko'proq Urganchga reyslari bor. Ikkinchisi O'zbekiston havo yo'llari bir qator nomerlari bilan ko'rsatib qo'yaman. Shuji kanalga obuna bo'lib, like'lar bosib qo'ysanglar xursand bo'laman. Passport kontrol bu taraf bilan chiqsanglar bo'ladi yoki bu taraf bilan chiqsanglar bo'laveradi. Parking ikki taraf bilan chiqqanlarda primoy 2-chi etajga chiqinglar, shtobi mayda milisiya xodimlari registratsiyada turib oladi. Xo'p, bismillah deb boshladik. O'zbekiston havo yo'llaridan sizlarda hozir bugun Toshkent bor. Ya'ni soat 7 da registratsiya boshlanadi. 23:00 ketadi. Mana shu 164 dan boshlab 177-chi stoyka O'zbekiston havo yo'llari deyishdi. Bu tarafda Uralskiy aviakompaniya, ko'p Uralskiy aviakompaniya bilet olayotganlar lishni yuklarga ahamiyatliroq bo'linglar, chunki lishni yukka oshcha to'lov olishyapti. Shuning uchun bir qator qarab bersa, razmerlarni bir qator ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib turganlarda buniki xullas mana bugun qaysi aviakompaniya bo'lyapti? Ko'rib turganlarda O'sh, Bishkek, Namangan, Xo'jand, Qarshi xullas Uralskiy aviakompaniya mana shu yerda uchadi. Ertaroq kelgan bo'lsanglar yuklaringizni mana shu joyda 178 ham 179 ga kelib taroziga qo'yib, yuklaringizni to'g'rilab olsanglar bo'laveradi. Bepul joy. O'zbekiston havo yo'llariga lishni bagajga to'lov bu yerda bo'ladi. O'zbekiston havo yo'llari mana shu joydan uchiladi. Ya'ni registratsiya haqimaydi 2 ta 3 ta akalar turib olishadi, shuning uchun bu tarafdan agar turib olsa, yengil. Sizlarga maslahat mana tualet taraf bilan shunday kirsanglar, bu yoq bilan aylanib o'tib ketsanglar bo'laveradi. Yoki unda mana shu eksgator deb tash taraf bilan chiqib ketsanglar ham bo'laveradi. Lift ham bor. Xullas shunaqa bugungi videomiz imkon qadar foydali bo'ladi. Men passport kontrolga chiqib kelgunimcha ungacha registratsiya boshlanadi. Holatlarni ko'rsatib o'taman. Anchadan beri, ya'ni Domodedovo aeroportdan video qilmayapsan uka deganlar uchun imkon qadar kelib, bugungi videomiz aeroport Domodedovdan bo'ladi. Mana shu holatda ko'rib turganlar 2 mart 03 2024 18:42 da kelibmiz. Videomiz shu holatda olinyapti. Obzor shu. Hamirda mana shu holatda biz keldik-da, mayda kutish zali bor. Passport kontrol, ya'ni zelenniy koridor deb qo'yilgan, borib turib, o'sha yonib turgan joylarga, ya'ni biletingizni olib borib, shuni skanerga bitirsanglar mana shu holatda. Uriladi, bo'l ochilib kirib ketaverasizlar.
Plus demak o'rganim bu taraf bilan ham, bu taraf bilan ham tushsanglar bo'laveradi. Plus videolarimiz foydali bo'lyapti deb o'ylayman. Men hozir pastga tushib, nasib bo'lsa registratsiya jarayonlarini ko'rsatib o'taman. Amirda hozir paytda O'zbekiston holida 32:08 soat 7:00 registratsiya bo'ladi. Kech payt 23:00 uchadi. Hamda ertalabki reys ham 7:00 boshlanadi. Ya'ni 11:00 uchib ketadi. Hozir payt Toshkentda 32:08 9500 rubldan ekranda nomerlar telefon qilib bemalol xarid qilsanglar bo'laveradi. Uralsk aviakompaniyaga O'sh, Bishkek, Tojikiston, Xo'jand, Tulob, ya'ni O'zbekistonga qarshi Namangan, boshqa joylarga bemalol xarid qilsanglar bo'laveradi. Aytib o'tganimdek, lishni yuklarni mana shu yerdan to'g'rilab olsanglar bo'laveradi. Bemalol ko'p deganida registratsiya boshlandi. Hozirda hech kim yo'q, inshaalloh. Bo'lmasin, biz vatandoshlar qiyinchiliksiz ketsa, biz xursand. Hamda mana shu holatga kelgandan keyin chapga, o'ngga pasport kontroliga kirib ketsanglar bo'laveradi. Uralsk aviakompaniyada bagajga ahamiyatliroq bo'linglar, chunki lishni 300 gram bilan, 500 gram bilan 3200 rubl to'latyapti. Men bir qator kirishni ko'rsatdimman. Harakat qilyapman shtobdagi bor narsani, bor haqiqat ko'rsatib berishga. Ya'ni 2-mart kechki payt soat 19:00 olinayotgan video. Mana shu holat. Alloh nasib qilsa, jigarlarim, bugungi videomiz hozircha shu. Agar sizlarga videolarimiz manfaatli bo'lib, foydali bo'lsa xursandman. Albatta, kanalga obuna bo'lsa, birdan like bosib qo'ysanglar xursand bo'laman. O'zbekim 20 daraja kassa shu nomerlar. Xudo xohlasa aloqadamiz. Keyingi video Zhukovskiy, Sheremetova, Vnukovo yoki uni ko'rib turganlarda aeroportda amadadan bo'lsinmi? Yozib qoldiringlar menga, bu juda ham muhim. Sizlar qaysi aeroportda xohlasanglar, soati bilan yozib qo'ysanglar, xudo xohlasa qo'ldan kelsa sizlar uchun chotki video qilib beramiz.